Men ölsem dadamni qabriga qo'ying. Dadamni sog'indim, quchoqlab yotay. Dunyoda to'ymadim diydorlariga, u dunyo qo'lidan mahkamroq tutay. Gar ölsem kafanmas, ko'ylak kiydiring, dadamni yoniga boray yasanib, ortimdan yig'lamang, ruhim qiynamang. Yosinni ko'p o'qing, toza tusanib. O'lganim bildirmang onamga aslo. Meni uzoqlariga ketdi deb ayting. Qizimni o'ksitmang, u juda dono. O'g'limni erkalab, xohiz deb ayting. Ortimdan Qur'on o'qingiz, takror va takror. Gunohlarim bo'lsa duv-duv to'kilsin. Bilaman, duogoy jigarlarim bor. Duodan g'amlarim choki sukilsin. O'g'limga, qizimga bo'ling mehribon. Dadamni yoniga yotay sozlanib, bag'rimni tig'lamang, ruhim qiynamang. Qabrimga tinch yotay, nurlarga to'lib. Visol qiyomatga qoldi ehtimol. Jannatga yor bo'lsin bizlarga diydor. Uninglar o'singlar, topinglar kamol. Yaratgan sizlarga doim bo'lsin yor. Dadajonim, sog'indim sizni juda. Nahot ko'zlaringiz amangu uyquda. Sizsiz shodlik, quvonchlarim behuda. Ruhingiz bo'lsin doim tinch va osuda. Bu dunyoda o'rinlari bilingan dadam, o'zi yemay bizlar uchun ilingan dadam. Bizni deya yuragi ko'p tilingan dadam, endi gohda tushda ko'ringan dadam. O'rningiz bilindi bu uyda, izingiz izladim men ko'cha kuyda. Voyaga yetkazdi onam orzu uylarda. Bosh bo'lsangiz bo'lmasmidi bizni to'ylarda. Bu dunyoda o'rinlari bo'lingan dadam, o'zi yemay bizlar uchun ilingan dadam. Bu dunyoda o'rinlari ilingan dadam, o'zi yemay bizlar